Tadbirda ishtirok etayotgan 29 nafar qiz respublika bo'ylab o'tkazilgan onlayn test sinovlaridan saralab olingan edi. Endilikda ular 2 kun davomida Toshkentda bo'lib o'tadigan IT va sun'iy intellekt yo'nalishlari bo'yicha mahorat darslarida ishtirok etishadi. Oliy toifali o'qituvchilar tomonidan ularga sun'iy intellekt va ularning turlari, kundalik hayotimizda qo'llanishi hamda 21 asrda axborot bilan ishlash savodxonligi yuzasidan ma'lumotlar berildi. Toshkent IT Park va Germaniyaning Konstruktor universiteti birga hamkorlikda tashkil etilgan AI for Girls, ya'ni qizlar uchun sun'iy intellekt dasturi ishtirokchisiman. Biz miyaning tuzilishi, neyronlarning funksiyalari va bularning hammasini matematik yo'llarini chuqur o'rgandik. İkinci konuda ise bugünkü konuda barcha o'rgangan nazariy ma'lumotlarimizni tajribada o'tkazdik. Bizga Germaniyaning Konstruktor universiteti professori Andrey Muhachev yordamida juda ham darslarimiz qiziqarli bo'ldi. Menga sun'iy intellekt kelajakda o'zim IT, ya'ni information technologyga qiziqaman, veb dasturlashni o'rganaman. Sun'iy intellekt menga dasturlarimda yordam beradi deb umid qilaman. 2 kunlik tadbir so'ngida faol qatnashgan ishtirokchilar mutaxassislar tomonidan baholash mezoni orqali saralab olindi. Yuqori natijalarini qayd etgan 3 nafar ishtirokchiga oliy ta'lim muassasasining yozgi oromgohiga bepul yo'llanma taqdim etildi. Qolganlarga esa xalqaro darajadagi sertifikat va esdalik sovg'alari topshirildi. Bu kun Gozashodiyeva va Baxtiyor Jalilov, Toshkent.